Yana ko'pchilik so'rayaptiki, saytlarda reklama e'lon qilib, uni orqasidan pul topish joizmi degan masalani ham yoshlarimiz so'rayapti ekanlar. Agar saytda fahsh suratlar yoki harom qilingan mahsulotlar yoki insonni hayotiga xavf soladigan narsalarda reklama qilmasa halol. Lekin bunaqa narsalarda qilishlik harom bo'ladi. Ya'ni o'sha fahsh surati bor, odamlarni buzuqchilikka olib boradigan, odamlarni isyonga olib boradigan mana shunday narsalardan reklamasidan pul topishlik harom. Halol narsalarda qilsa mayli bo'ladi.